haromni ishxonadagini tozalab tashlasangiz, xodimlaringizga halol non yegizsangiz, ularning hayoti ham o'zgarib ketaveradi yaxshi tomonga. Buni tozalaydigan narsa zakot. Agar farosat ishlatsangiz, farosat ishlatsangiz. Yana haligi voda kanalga qaytsak, mana bu ariqdagi loyqa suv borib turib kraningizdan chiqadi. Siz uyingizni uyingizga kirayotgan joyga filtr qo'yasiz. Filtr qo'yasiz. Uyingizda siz zakot, o'sha filtr zakot deylik. Toza ichasiz, ishxonaga borganda hali harom suvni ichasiz. Toza bo'lmagan suvni ichasiz. Ular ham kasal bo'ladi, siz ham kasal bo'lasiz. Shuning uchun ularga halol luqma yegizish uchun ishxonani oborotidan zakot chiqaringlar. Sof foydadan emas. Foydadan emas, oborotdan 2.5%. O'sha kelayotgan mablag'ni boshidan siz tozalab tashlaysiz. Bu maslahat.